Assalamu alaykum, obunachilarimiz. Mana darvozamizni xolisa o'rnatib qo'ydik. Mana bu darvozamiz skromli holatda chiroyli qilib tayyorlandi. Akamizga shunaqasi ma'qul keldi. Mana yana buni holatlarini tushuntiradigan bo'lsam, 1-3lik profil, 1.5lik profilda tayyorlangan. Listlari 1-3lik, sharmankalik, chotirlis deyiladi. Yana 3-5 bo'yiga 3.5 darvoza. Suqoq qishlog'idan yonidagi, Suqoq qishlog'ini yonidagi qo'shni qishloq hisoblanadi. Bu Zarkent qishlog'i, Parkent tumani Zarkent qishlog'ida joylashgan manzil bu. Mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Hozir buni orqa tomonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ana hozir holat samolarini. Samolari mana yana o'sha zamonlardan. O'sha vaqtlar zamonlardan tayyorlandi yana bu. Mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Qishlar hamma yog'i qalinmi? Darvozamiz mana orqa ko'rinishlarini mana ko'rsatib o'tamiz. Orqa ko'rinishlari mana xolosa mana chiroyli qilib tayyorlandi orqalari ham. Mana kimga mana shunday ma'qul kelganlar ma'qul kelsa darvozalarimiz bemalol ekrandagi nomerlarimizga telefon qilishlaringiz mumkin. Yasab o'rnatib beramiz, xudo xolosa. Mana omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Barchaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.